Assalomu alaykum hammaga, от души katta rahmat. Shuncha ishonib, dastgirlik qilib, qo'llab-quvvatlab turganlaringizga. Hamisha el xizmatidamiz. Shu yoqqa davr el xizmatida bo'lib keldik. Xudo xohlasa, bu yoqqa ham yana ham yangiliklar, yangi ishlarni olib borib, Xudo xohlasa, yana ham xalq xizmatida bo'lib, ishonchlaringizni oqlab, nasib qilsa, Xudo xohlasa, mana так birinchi число mizda biletlari tugadi, tamomladik hammasini. Yoki bitta ikkita zarur bo'lsa, bir dona yoki ikki dona bilet topib bera olamiz, bitta yoki ikkita. Agarki zarurki ketayotgan insonlar bo'lsa, harakat qilib topib beramiz. Kattadan katta rahmat hamma xalqimizga, dastgirlik qilib, qo'llab quvvatlab, ishonch qilib topshirganlaringiz uchun. Shu qadar 15 yillik staj bo'lsa, inshaalloh, Xudo xohlasa, shu yoqqa harakat qilib keldik mana yangi kasb, yangi ishlar bilan. Nasib qilsa, inshaalloh, bu yoqqa ham asta sekin davom berib, Xudo xohlasa, sizlarni xizmatlaringizda bo'laman.